Biz aytamiz, bir narsa bo'ldi mi? Demak Alloh taqdiri yozgan edi. Bir narsa bo'lmadi mi? Demak Alloh shu narsani yozgan edi. Alloh xohlagani uchun bo'ldi, Alloh xohlamagani uchun bo'lmadi. Demak orqasida nima bor buni? Buni bir hikmati bor. Shu so'z bizni qalbimizga taskin beradi. Buni bir hikmati bor. Keyin ko'rinadi. Yaxshiyam uylanmaganim o'shungacha. Manaqa qolib ketdi. Yaxshiyam o'sha resta bo'lmay qolganim, samolyot yonib ketdi. Ungacha rasa jirilagansiz, mana shu restdan qoldim, shu samolyotga chiqa olmadim, moncha pul topib kelardim. Keyin bilsa samolyot qo'nmabdi nima qilib boribchi? Bu faqat mo'minda bo'ladi. Yaxshilik kelsa ham alhamdulillah deydi. Unga yoqmaydigan ish kelsa ham alhamdulillah. Chunki buni orqasida nima bor? Buni bir hikmati bor deydi. Vallohul muti, Alloh ato qiluvchi bo'lgan zot. Alloh taologa zaif mo'mindan ko'ra quvvatli mo'min mahbubroq. Lekin har ikkisida ham bir yaxshilik bor. Senga foyda qiladigan narsaga haris bo'l. Allohdan madad so'ra. Ojizlik qilma. Diqqat qilinglar. Agar senga biror musibat yetsa, agar men undoq qilganimda unday bo'lardi, bunday bo'lardi